Assalomu alaykum aziz xalqimiz. Mana bugun Andijon viloyati Asaka tumani 14-sonli maktab internat bolalari, o'quvchilari mehmonimiz ekan. Mana bularni biz chiroyli qilib bolachalarni kuzatyapmiz. Bular mazza qilib Muhammad Yusuf shoirimiz tug'ilgan kunlariga ketyapti ekan. Bolalar, kelib turinglar doim. Do'konimiz sizda bugun juda go'zal bo'ldi. Kayfiyatlarimiz ko'tarildi. Saqillab ketasizlar, yo'l uzoq. Mana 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 mana. Mana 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 mana. Qani, qani qizim, mana, qani qizim oling. Qani Makkamishi? Qani qizlarim, qani qizlarim, olinglar, oling, oling, oling qizim, oling, oling, oling. Oling. Mana mana, voy bolam, voy bolam, mana mana, mana qizim oling siz ham. Voy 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 voy, hop kelib turinglar. Mana, mana mana kim olmadi? Mana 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 kim olmadi? Mana mana. Mana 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 mana. Voy bolalar, mana sizlar ham. Saqillab ketasizlar domlalar. Mana, mana. Mana. Oldinglarmi?